Keldingmi? Kelavering, kelavering. Hozir men po'sh-po'sh deyman, soatga qarab 2 minutdan keyin kiraverasizlar. Bilasanmi, sanga nimaga cho'ntasi xalat olganman? Nimaga? Qo'yavering, qo'yavering desa, manga qo'yaveradi-da. Nima, шустрый sizlar? Bu Vrach. шустрый lik emas, bu biznes deyiladi. Mana vrach bo'laman, qo'yaylik. Bo'lasan, bo'lasan, vrach bo'lasan. 2 minut bo'ldim. Ha, sheyda ekanlar, sheyda ekanlar. Keldingmi? E, haligi okami? 2 kundan bir mazam yo'q, hech kim xabar olmaydi ya. Tashqarida okimidilar o'zi? Ma, o'zimga o'zim xizmat qilibdim. Yachi. 2 kundan beri managa hirra kelib, tomog'im og'rib, nafasim qisibdi ya. Nafaslari qisib, tomoqlari og'ritgan bo'lsa, bir muzda suv ichganlar. Yo'q, muzda suv ichganlar. Qayerdan bilasiz? Tomoq faqat o'shandan og'riydi-ku. Pur yo'taladi. Ov, yo'taladi keyin. Hop, nafas qisitgan bo'lsa, bormi og'riq? Ancha yaxshi yurib ko'raman. Voy, сразу образ kirib ketadi. Hazillashdilar, u tabib emas. Bormi og'riq? Ancha yaxshi yurib ko'raman. Hazillashibdi, bu qo'l nima qilib beradi? Biz 9 yil bekor o'qidik, o'zi muolajani bo'lsanmiz siz bilan. Xo'p. Yuragingiz faqat pulda bir. Pul, pul, pul. Managa ham qo'yinchi. Akim ham hayron bo'ldim. Yaxshi. Yaxshi. Analga dimidrol qo'shing. Aha, navakini ham qo'shasalar, anaqa. Yaxshi. Hop, 1 minut nafas olmay turing. Хорошо. Derazalarni ochib tashlang. Hech narsa qilmang. Kelgan mehmon qaytarib bo'lmaydi. Bo'ldi, chiqaravering. Uf, uyim Chernobil qo'ribsiz-ku. Hech narsa qilmang, yaxshi. Chuqur nafas oling yana bitta. Ha, qolmaydi, kelaver. Muzda suvida o'zingiz tiyib turasiz deydi, bundan bog'iga olib. Хорошо. Xil, xil. Ha, san qilasan-da, ha, guli. Adashtirib tashlaysan-da. O'zim qilib yuboraman. Yana qilaverami? Qilaver, qilaver. Qo'llaring g'irrom ish qilib. Ha, zo'r, zo'r. Karantinda o'qigan. Gapirma. Ana shunaqa sal qiynaladi, to'mirga tushishga sal qiynaladi. Salmas umuman tusholmadilar-ku. Yo, zo'r tushdilar. Mabodo qon ketaversa, скорый ga telefon qilasiz, kelib o'zlari tasdiq qo'yib ketishadi, ha? Mabodo qon ketaversa, militsiyaga telefon qilaman men. Unda asta undoq qilma. Skoch olma, skochlab ham chiroyli. Mayli, chiroyli Serbat qilib qo'ying. skoch. Muzda ichmasangiz bo'ldi, qizil yema, tomog'ingiz shtik bo'lib ketadi. Xo'p bo'ladi. Mana kelganingizga uchun katta rahmat. Sizga ham rahmat. I ko'z qorayibdi. Yur, ko'rib qo'ying. Yo. A xotin ko'radi. Xotinni chag'i. Ko'z qoraysa qoraysa, qo'l qonamas. O'zi xotin bor deydi, o'zlari edilar-ku. Pulni yarmini berarsiz, usta. Nimaga men yarmini berishim kerak? Ko'rma qildimmi? Dalilni men o'lchadimmi? Qo'llarni man qonatdim o'zim. Nyuton qonunlariga umuman bo'ysunmaysiz, oppoq holatni isbot keltirasiz. Nyuton qonuni emas, Gippokrat qasami deyiladi, qasam deyiladi. O'sha qasam ichganmisiz? Ichganman. Muzda ichgansiz. Bilisha berasiz хотя бы. Ikkita. Uchta. Kartoshka. Yuraylik, yuraylik.